Loyihamizning bu galgi qahramonlari Cho'lponoy va uning qizi 16 yoshli Shodiya. Cho'lponoyning birinchi turmush o'rtog'i, ya'ni Shodiyaning haqiqiy otasi vafot etgan bo'lib, hozirgi turmushidan 2 farzandi bor. Shodiyaning hozirgi otasi bilan munosabatlari juda yaxshi. Men bu loyihada qatnashdim, maqsadim qizim bilan ba'zi tushunmovchiliklar bo'lyapti o'rtada. Shularni bartaraf qilish sizlarning yordamingizda. İsmim Shodiya, 16 yaşta. Okuyman, maktabda, 10. sınıf. Telefon bilan bog'lanib qolgan. Shu narsalar menga yoqmaydi. Yo, men to'g'ri gapirib tursam, oyim tushunmaydilar-da buni. Yo, jiddiy narsalar bo'ldi-da. Har terga urushganimda siz menga ishonmaysiz dedi. Bir kun darsga bormabdi. Sinfdosh qizlari chaqirib, Shodiyani chaqiring dedi. Hal darsdan kelmadi desa, maktabga borishmadi dedi. Parkka kirib, mana shu bitta tanish bor ekan, endi do'stim dedi. Do'stim bitta yigit bilan gaplashib o'tirgan. Keyin men urdim, bir shapaloq urib yordim. Oxirgisi bu qaytarilmaydi dedi, lekin doim shunaqa va'da beradi. Ichidagini ochiqcha gapir desam, gapirmaydi. Uyga keldim, bildilar. Uji eshitib bo'lgan ekan bu narsani. Borsam, gapirdilar, urishdilar, urdilar. Indamadim. Yashayotganimizga o'zi 3 yilmi, 2 yil bo'ldi. Xo'p, u paytgacha kim bilan yashayapsiz? Buvijonim bilan. Oyim endi Toshkentda yashaganlar. Buvijon yo'da bilan chunki ko'proq buvijonim qo'lida tarbiya olganman. Endi katta bo'ldi, tarbiyasi bilan o'zing shug'ullan, bolalaring bog'lang degan berganlar. Uncha meni tushunmasalar kerak deb o'ylayman. Shu ko'chaga chiqib ketsa ham qo'rqadigan bo'lib qoldi. Hozir kecha ham kursga ketdi. Kech bo'lib ketdi 9 ga. Prosta telefonga bog'lanib qolganman shekilli, faqat telefonda musiqa eshitaman. Bu zaten. Shu o'qishlar bilan band bo'lishini xohlayman. Ko'p tergashlari. Yo, endi ba'zilarda to'g'ri bo'lishi mumkin, ko'pincha uncha emas. Hozir men u balog'at yoshiga yetgani uchun bir-birimizni tushunaman. Men qanday yo'l tutishni bilmayapman. U bilan qanday gaplashish yo'lini bilmayapman. Qattiq turyapman. Televizor ko'rarlar, bu joyga ketarlar dadam bilan. O'zi uyda kam bo'lsalar, uy bekasiman deydilar endi. Dadam endi ko'proq viloyatlarga boradi, birga ketadilar. Ukalarimga men qarayman uyda. Jahl qiladi. Eshiklarni qattiq yopib kirib ketadi xonasiga. Qattiq gapiradi. Ders qotganimda oldimda bo'lsalar-da. Tushunmagan joyim ulardan so'rab, alinaqa suhbatlashib, birgalikda qilish xohlayman. Yigitlar bilan gaplashishni men xohlamayman. Uy ishlarini o'rganishni xohlayman. Uy ro'zg'or ishlarini, ovqat qilmaydi. Endi ba'zida qilish mumkin. Qiziqmaydi. Shunaqa narsalar bilan mashg'ul bo'lishini xohlayman. O'zida intilish bo'lishini xohlayman-da. Munosabatimiz yaxshilansin. Ona va qizning bir-biriga talablari mutlaqo qarama-qarshi. Eng avvalo Cho'lponoy o'zidan ikkinchi marotaba turmush qilganligidan uyalish, o'zini ayblash hissini olib tashlash kerak. Sababi bu taqdir hayotda birinchi bilan hamma qo'sha qarshini xohlaydi, ammo ikkinchi marotaba birinchi taqdirda masalan mana aniqladik turmush o'rtoqlari olamdan o'tgan ekan. Mana endi ikkinchi marta baxtli bo'lishki bu ayolni haqqi bor va mana shu yo'lda uni harakatlarida eng avvalo o'zi shu harakatidan uyalmasligi va shuni oqibatida qiziga haddan ortiq talabchanlik qilmasligini o'qitirishni lozim deb topdik. Ko'rsatuvimiz ekspertlari ular o'rtasidagi munosabatda qanday kelishuvga erisharkin kuzatamiz. Bugungi ishtirokchilarimiz ham o'z munosabatlarini yanada mustahkamlashga va albatta har kim o'z mas'uliyatini o'zi bajarishni bo'yiniga olgan holda qatnashishga tayyor bo'lib turishibdi. 3 kunlik mehnat davomida biz malakali psixolog Parizodaxon bilan birgalikda navbatma-navbat har biringiz bilan psixologik ishlab boramiz. Shu yerda, shu daqiqada yana bir marotaba o'zingizga savol bering. Men 3 kunlik birgalikdagi mehnatga tayyormanmi deb. Shodiya, tayyormisan qizim? Tayyorman. Siz ham onangizdan so'rang. Tayyormisiz siz ham? Tayyorman. Parizoda, onamiz ham, qizimiz ham qarorlari qat'iy ekanligi ko'rindi, bo'lmasa sizlarni bog'lash fursati keldi.
Mana kamarlar ham bog'landi. Endi ona va qiz arqonni o'z kullarida o'zlari tomonga tortadilar. Shodiyani chaqaloqli payt esimga tushib ketdi. Shu ko'z oldimga tug'ilgan paytda ko'z oldimga kelib ketdi. To'g'ri eslasam ham to'g'ri. Shu remendi bog'layotganda shu esim tushib ketdi. Endi bugungi kunimiz tartiblari bilan tanishtirsam, 3 kun davomida siz birgasiz dedik. Birinchi kun bu Cho'lponoyning, ya'ni onangizning kunlari. Onangiz sizga nimani bildirmoqchi bo'lsalar, nima belgilari kelsa, ana shuni bajarish, amalga oshirish ixtiyoriga egalar. Siz esa onangizning ra'yilarida bo'lasiz. Ularni har bir qilayotgan ishlarini, har bir sizga bermoqchi bo'lgan hissiyotlarini ham qabul qilishga harakat qiling. Ikkinchi kuni esa kun qizingizniki va u qizingiz xohlagan va qizingiz istagan tarzda o'tadi. Siz esa mana shu kunda qizingizga ruhan yaqinlashishga, uning ichki hissiyotlarini birga his qilishga harakat qilasiz. Siz o'zingizni kuningizdan to'liq foydalanib, oyingizga nimani yetkazmoqchi bo'lishingizni ko'rsatib bering. Birinchi kun bu onani kuni bo'lganligi sababli onaga imkon berdik. Xo'sh, qani sizning nazaringizda qizingiz qanday bo'lishi kerak? Va biz Cho'lponoyga qizingizni imidjini qani o'zingizni didingizga moslashtirib yarating deb topshiriq berdik. Keyin u yerdan chiqib, sizning eng sevimli mashg'ulotlaringizdan birini biz atayin tayyorlaganmiz. Ana shuni qizingiz bilan birga bajarishga borasiz. Qanday mashg'ulotligini esa o'sha vaqtda ko'rasiz. Va eng muhimi, kechki taom dasturxonini birgalikda tayyorlaysizlar. Bugungi shohona kechki taomingizda bitta issiq ovqat, bitta salati bilan hamda bitta desert chiroylikkina mehmon kutadigan darajasida tayyorlab berishingiz kerak bo'ladi. Mehmonlaringiz biz ikkimiz bo'lamiz. Va mana shu dasturxondan so'ng bizni sizlar bilan alohida-alohida ishlaydigan soatlarimiz boshlanadi. Omad kun davomida bir-biringizni qo'llab-quvvatlashga va tabiiy holda kun o'tkazishingizni tilab qolaman. Ko'rsatuvimiz an'anasiga ko'ra ona kuni, ya'ni Cho'lponoyning kuni boshlandi. Har qanday ona o'zini qizini go'zal bo'lishini juda xohlaydi va butun diqqat e'tibori turmush o'rtog'ida bo'lgan ayolni ham ayolning tashqi go'zalligiga qo'ygan talabi juda yuqori, shuning uchun ham qizidan chiroyli bo'lishni, o'ziga qarab yurishni, chiroyli ko'ylaklar, chiroyli soch turmaklari bo'lishni talab qiladi. Shuning uchun ham onalar kunida unga shu imkoniyatni berdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, eshitdingizmi? Xo'jini. Nima qilamiz? Chiroyli qilib mezni qilib yoygan uchlarsa jingalak bo'ladi-ku. Ha. Qo'l shu o'rtasidan sal ochib. Ha, o'ziga xush kerak. Ha, o'zgartirish kerak azizim. Ha, sal azizim o'zgartirish kerak. Bo'ldi, xo'p. Salonda bilasizmi, aynan mana shu o'zini kunini faqat qiziga, qizini tashqi ko'rinishiga bag'ishlagani aslida men uchun qanaqadir kutilmagan narsa bo'lmadi. Bir tarafdan ona menga o'xshamasin, menga o'xshamasin degan bilan birga undan nimani talab qilardi? O'zingga qarab yur, chiroyli bo'lgin deganda bola mana shu yerda ikkilanib qoladi. Qanaqa qilib ham o'z menga o'xshamagin dedi, ham o'zingga qarab yur dedi va o'zini qanaqadir qarshiligini ko'rsatish uchun u mutlaq ko'pincha o'zini qo'pol tutardi. O'sha salonga borgandan keyin
Shodiyani uncha ham bu narsani xohlaganini ko'rmadim, lekin Cho'lponoyning ko'zida katta bir baxt ko'rdimki, qizi qanchalik go'zal ekanligini, qanchalik ochilayotganini ko'rganida ko'zlarida xursandchilikni ko'rdim. Rahmat katakon. Siz yoydirmasiz, yoydiribsiz qara. Hech narsa qilmadim, chiroyli bo'ldi. Chiroyli yoyilgan. Qiz bola sal o'ziga ham qarab turish kerak-da. Men qaraymanmi? Bu sochim yoysa men g'ashim keladi. Bugun g'ashim kelmasin-da. Qaysi tomonga kira, qaydan kiramizki? Keyin etdan chiqib bozorga bordik. Remen bog'liqligini hisobga olmaganda ozgina anaqa bo'ldi-yu, baribir asabiylashib qildim. Bilmayman, qandaydir sal asabiylashdim shu alik bog'lanib yurganimizga ham. Bittasi bilan urushdim menimcha. Ishinglar nima sizlarni? Nima dedim, sizlarni ishinglar nima? Hamma o'zini ishini qilib yursin desam, kuyov ham indamasdan ketdi. Mumkin ko'rsam. Oyim tog'ini baland turaman. Yurasa o'rganasan. O'z bo'yim uzun bo'lsa ham uni kuyov olib. Bo'ldi, zontik olaman. Вообще мен күтмәгән нәрсә көйлеле обердиле хайран калдым. Туфли унистки катта каблукли туфли. Йо, унча акмады дима. Кыйын да юруш. Туш. Ну-ну. Etdan chiqib, muhabbat qurbonman raqs to'garayiga bordik. Uni kutmagandim etga borishimiz. Endi men bir bola shu raqsmi yo qo'shiq aytadigan joymi? Endi bir deb o'ylaganman, lekin mana shu muhabbat qurbonman to'garak deb o'ylamadim. 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 Qizlar yaxshi, har doim bilinglar, shu bizning qadamimizni ko'tarilgan bo'lishi kerak. O'zi umuman o'zbek raqsi ayollarni go'zal nutqi deb hisoblanadi. Endi Shodiyani harakatlari bir randalanmagan taxtani bir qo'pol qirgan chiqqan joylari bo'lgandek, qizimizda ham o'sha harakatlaridagi qo'pollikni o'zini qabul qilmasligidan albatta. Mana shu qabul qilmasligini ko'rdik va aynan shu eksperimentni to'g'ri qilganimizni ham angladik. Bugun men o'zim sizdan shaxsan shug'ullanaman. Nega bunaqa bo'kir yuribsiz? Qanaqa deysiz? Qiz bolasiz-ku, chiroyli bo'lib. Raqsga tushishga mukammal o'rganolmasangiz ham, hayotda o'zingizni chiroyli olib yurishga sizni o'rgataman deb umid qilib qolaman. Marhamat, xush kelibsiz. Kelesiz, Shodiya o'rtaga turing. Qalmas, ko'rib turing-chi. Voy, oyisi nima bunaqa munosabat? Aa, qochib ketmaslik uchunmi? Qizingiz sportmenmi? Keyin raqsga bordik. Yo'da muhabbat raqqosa muhabbat Qurbonovani oldiga. Qiz bola to'g'ri, chiroyli, latofatli, nazokatli yurishdi. Ko'proq shu bilan shug'ullandilar. Marhamat. Endi shu qaring qanaqa chiroyli ko'ryapsizmi? Endi ikkinchi holat. Marhamat. Qiz bolaga kerakli narsa shu yerda men his qildim. Kerak narsa ekan bu deb. Qizimni kuzatdim. Qizim chiroyli. Ajralib turibdi, hammadan chiroyli. Keling, keling, to'lqindek qani qush bo'lib uchamiz. 1. Ha, 2. O'zingizga yaqinlashtiring qo'lingiz, mana qasi yaqinlashtiring, yaqinlashtiring o'zingizga. Ha, 3. Atalkivit qiling. Ha! Ha! Molodets. Davayte, davayte. 1. Yaxshi. 2. 3. Yaxshi. 4. Voy, xayriyat. Azgina yaqinlashdingiz. Rahmat. Ha, yonida biriga turdim. Shu yerda o'zim ham tushkim keldim. Men ham ular qilganini qilmoqchi bo'ldim. Takrorlab, lekin hijolat bo'ldim uyalib. Mayda-mayda qadamlar bilan balerinalarga o'xshab, mayda-mayda qadamlar bilan yuramiz. Qaranglar.
1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 2 3 4 1 2 3 4 Qo'llarimiz qarang, tirsaklarni yonga oling. Вот так. Yelkani tushiring. Вот так. Ровно ana zilla bez o'tirdi, shogirdim. Ketdik o'sha tomon. I, bir, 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 tezroq. Ra, maydaroq. Ras, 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 oyoq maydaroq. Ras, ras, ras. Ras, maydaroq, ha? Ras, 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 ras. Xo'p. Men sizga jinsini yurishi birinchi qonunini ko'rsataman. Keling bu yerga. Mana shuni eplasangiz, chiroyli yurish qilib, siz qiz bola formatiga kirasiz. Mana shu narsa boshingizdan tushib ketishi kerak emas. Marhamat, bir oyoq ichida. 2 3 4 ha. Endi tomonni tushirib yuring. Oddiy yuring menga. Kiring. Ha. Yaxshi. Ha. Yaxshi. Bir amaladingiz. Rahmat, kattakon. Molodets. Keyin men shu ko'rsatuvdan keyin raqsga boraman deb niyat qilib qo'ydim o'zim uchun. Diagonalistlik zirkaniq 1. Dizizi bekitiz. 2. Molodets. Qo'l pastda. Qani, qaddingiz ko'taringchi? Qani biz uyalvamiz. Bizga bitta yigit gapirdi, biz uyaldik u yigitda. 1. Bu yoqqa. Ikkinchi qo'lingiz pastda bo'lsin. Ha, bu kiyasgina. Bu kiyasgina. Bu kiyimam qo'l tirsin. Ha. O'sha tomonga qaringchi. Ko'ring kimdir. Bu molodets. Juda ham o'sha odamdan xijolat bo'lib uyaldingiz-ku. Voy, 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 uyalib ketdim. Ha, yaxshi. Tirsakni ko'taringizgina. Molodets bo'ldi. Bugungi siz bilan mashg'ulotimiz tugadi. Nima sportga boradi? Nima sportga borganda? Sportga yo'q, bormagan. Shodiya, sizga mani eng yaxshi maslahatim, raqs darslariga qatnab tursinlar ojonisi. Bu o'zingiz uchun, sog'lig'ingiz uchun, kelajagingiz uchun, bu siz uchun juda foydali. Kutib qolaman, keling. Kelamiz, xudo xolisi. Rahmat sizga, omad sizga. Rahmat kattakon. Qaddingiz ko'taring. Вот так. Chiroyli chiqib ketdi. Qani qo'llarimiz yondi. Ha, qadimiz ko'tarib. Ha, shundoq. Vaqt juda tez. Hali oldinda ruhshunoslarning topshiriqlari ham bor. Voy, anada shuncha paket bor. Kattada hammasi. Katta bo'lsa, ichida bor-ku. Qarang, u paketlarni birtasiga mo'ylaydi. Yashidan olib. Bu anaga stolga o'tirib, akkuratni chiqaga. Sochini yig'. Birgalashib o'sha chiroyli oshxonada birgalikda qilayotgan kartinani ko'rganimda juda ham xursand bo'ldim. Undan naqa o'tirib ish qilamiz odamda, tikka turib ish qiladi. O'tir bo'lindi, shoshmay. Qayerga shoshyapsan? O'zing shoshib turibsan. Endi olyapsan. Hamma narsani ovoda maniki. Mana. Yuqoroq achidi shodi, yuqoroq. Teng yarimini pochoqqa chiqarib yuboryapsan, yuqoroq qil. Kelib ovqat tayyorladik birgalikda, shu Aysiya parzada paletda issiq ovqat, salat va desert dedilar. Biz shu desertga ulgurmadik, lekin qolganlarni qildik. Unda ham baribir janjallashib qildik. Necha ikkita piyoz, bitta piyoz to'ldi. Shodiya, xayoling qayda? Ya, o'zingiz ikkita piyoz dedingiz, shuncha. Ikkita sabzi, uchta kartoshka, uchta. Uchta piyoz dedingiz-da, lekin uchta kartoshka, bitta piyoz dedim. Ya, Shodiya, mana. Akkuratni. Nima qilmaysan, o'rgan. Boshqa. Mana, bunday qilib bukladi. Mashina bukladimi? Jahlim chiqdi ozguncha. Tartibsizroq ish qiladi-da Shodiya. Chunki yonida oldim bo'lmaganimgami? Hani ovqat qilgan, unaqa o'zi ovqat qilmaydi-ku unday narsalar. Va ish qilganda yonida uncha ko'p bo'lmaganman, kuzatmaganman. Harakat qildi lekin. Mana. Deb qilasan, mana. Bir kunda ham qila olmaysan sen mana. Shu ming boshqa. Bo'ldi mana, mana qissib qilsang ichiga suv kirib ketmaydi mana. Ish qilmaganlaring umuman bilinyapti Shodiya, bilyapsanmi? Ish qilganman, siz yo'qligingizda-da. Unaqa ish qilmaysan-da. Musur, mana ayo, yuqori. O'zim qilsam, bemalol qilaman. O'zim qilsam. O'rganda men bilan qilish. Juda qiyin ekan-da men bilan ish qilish.
Bo'ldi. Mana shunga gapingni aql etmayapti-da qizim. Nima kulaverasan, qirshanlar? Ye, hammayla bo'pti. Dessert kulgurolmadik, pechenye ko'p vaqt oladi-yu, shuning uchun ertaga qoldirildi narsa. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bismillah. Yaxshimisizlar? Tuzimsizlar? Mehmon bo'lishga keldik. Rahmat. Biz tayyormiz. Kelinlar u qanday ovqat desedi. Voy o, chuta. Как шикарно. Rahmat. Нам уча чуройли. Voy. Dede chaqadan. Chade. Ha, zorku. Bo'lmasam bugun qizingizni chiroyli qilib kiyintirdingiz. O'sha qanaqa kiyintirganmisiz? Bizga shunaqa kiyintirib olib chiqasiz, biz ko'ramiz. O'zingizga yoqdimi bu kiyimlar? Yoqdi. Kim tanladi? Oyim. O'zingiz ham shu kiyim tanlagan bo'lamidingiz? Yo'q, boshqacha tanladim. Xuddi o'zi kabi bir shaxsni ko'rganida, ayniqsa chiroyli kiyimlar berib, yaxlit obraz tayyor qilganida faxrlanib bizga qizini ko'rsatdi, "Mana mani qizim" deb. Bu ham bilasizmi? Ona sifatida tushunaman. Har bir ona qizini bo'yi yetgan sari chiroyli bo'yotganda o'zi qizidan ko'p faxrlanadi. Mana shu narsa ularda bor edi. Ikkita ideal ham gohida til topisha olmaydi. Gohida bir xil narsani orzu qiladi-yu, bir-biriga bir xil ayta olmaydi, kelisha olmaydi. Yetkaza olmaydi. Yetkaza olmaydi. Mana shu vaziyatni yaratib berish uchun biz ularga birgalikda shirinlik pishirishni, oralaridagi munosabat shirin bo'lishini va orzular xaritasini tuzishni topshirdik. Shaxsan menga bu juda qiziq. Menga ham juda ham qiziq. Demak, ertaga ularning orzular xaritasi qanaqa bo'lishini kuzatamiz. Azgina noqulay bo'ldi. Charchadim ham. Bugun tortib yurgandek. Kuchli bo'lamiz. Irodali bo'lamiz, sabrli bo'lamiz. Semkadan kelgan bo'sh vaqtni qoldirmayman dedim. Bo'sh vaqtimni qoldirmaslik uchun har kuni bitta narsa bilan to'ldirib o'tkazaman dedim. Oyim kunlar bo'lsa ham yoqdi. O'zi umuman mana bu uyda tarbiya to'g'ri beriladi. Faqat cho'lponoyi qiziga bo'lgan munosabatlarida tanlagan uslublari, metodikalarida askina xatoliklar bor. Hamma konflikt shundan. O'ylaymizki, ikkinchi kunda, Shodiyaning kunida mana shu onasi o'zini tarbiya uslubidagi xatolarni yaqqolroq ko'ra oladi, chunki qizini hayotida o'zi ishtirok etib, unga qanday tashqaridan ta'sir qilinishini o'zida his qiladi. İkinci kun, Shodiyaning kuni boshlangan bo'lsa-da, onasi kundalik yumushlarini bekor qilmadi. Uni ustiga psixologlar tomonidan berilgan kechagi topshiriqlarni ham oxiriga yetkazish kerak. Shodiya onasining xohish istaklariga qarshi bormasdan, uning kunida o'zini namunali tutdi. Mana ushlab Musa gelmek ki aralaştırma türü sahip. Allah Allah. Yine bura uğruş muydu sekin? Şıkılı yapsam bir. Yana kabul iş bir adım değil mi? Oyimning qo'li issiqda issiqlab ketyapti. Ishlar saqlamaydi. Qanday bittada bunday berib qolam. Sindirsang kaltagisi. Voy, shoda shu issiqmi? Ha? Xo'p. Yo'qdi. Ikkalamiz shoda ikkalamiz janjal bilan bu nima qilib to'rtta pishirdik, amalladik. Menga yoqyapti. Shodaga yoqmayapti shekilli. Sizi yok bu sizi yaxshi qilaman dedi. Ko'tar mana mana sinni etgan joyida. Men ko'taraman. U nariyoqda oldingni ko'tarsin. 1 2 3
Şadiye, uğra benle gerçi. Bu sen sindirin. Bakırıp yaşamayın bana. Ve irtar aşikarla işlemedin mi şunun gibi? Oldun sınadı, oldun mu kötü? Öbür iki de bir de kıpkı sen buladı ya. Asabımı bozma, Şadiye ne mi de sürama yapsan şunu, sınıp gitti. Sınıp değil mi? Olamayayım mı? Isık demem ya da. Kandıysın, bana benim ısık düşüş. Hiç kana kısım de sür buldu. Allah, problemi kıp taşadı ne için? Yok muydu da kimdir ne kıkıp dursun, başını yedirip yamaza kıkıp dursun. Ne kıp kısın? Üstü de karın tutup bana üşap durup be, bana. Üstüz mü yok onu, üstü. Al lan ondan, sür ben onu. Al kaşık. Tekiz kalıyor, sür. Al, soğuk kendir ol. Sınsa yaman, al, bana, bana ettik öte. Sen de etkence oyunu görüştürüp sen şu buzlaş gerek. Chulponoy qizining kunida o'zini nimalar kutayotganidan bexabar yo'lga tushdi. Qiziq, xabar topganida bunga rozi bo'larmidi? Keyin aniqqa bordik. Sog'bonmidi? Sog'bon kurash sport zalimi shunaqa joyga bordik. Juda qiziq bo'ldi. Shodaga kiyim berishdi. Berishganida şunun ki kızak mı oldu değil mi? Çekişler, dostlar, taze. Hangi ki? Küçük, şaşır mı? Hangi şaşır? Öyle yürümem mi bana? Bu madde bu. Dede işte Şadiye. Sen çekin yürü olsun. İyi bak sonra beni oylaşma yaptım. En kızı kahve bugün gün şu bol. Ben her bir gördüm diye koşuluş. Geçilmeydi bu. Ya? Bu gerese yok. Bu oldu. Bir yeri yaman düşerdi. Şimdi karayım. Bu tortladı, bu başladı. Bana bu urladı. Kaçıp durucu. Vay öyle sekin ne? Yani oşalarda oyu tiptik suçka. Tiz işte gene var. Vay sekin. Nalim ki? Bir, iki, üç. Bırakın. Fakat o yolu işlemedi. İki, üç. Sizce maslahatımız kuraşka berin. Bu kuraş kızlar için, ayol kuşu için humanitar, umuman humanitar spor türü hesaplanadı. Yani bize de uruş, boğuş, oğrutuş usulleri yok. Yok diyeyim, ben gelip katnaşını haklamayayım ben şimdi yani. Ben hakladım, ne ki oyum haklamadı. Yo, özür aksı uyum haklayıp kaldı. İkilenip kaldı az. Kuraş lekin zor yoktu. Kuraş yoktu. Çünkü raqsdan uncha nima qilaman da. Keyin prezidentimiz olgandan keyin imkoniyatlar yaratilgan. Meditsina sohasidan boshqa hamma institutga jozli ravishda o'qishga kirsa bo'ladi. Shuna deb tushuntirdi treneri. Bu anaqa qattiq urib, anaqa qilish yo'q bunda.
qayrib, bo'g'ib, urush shunaqa narsa emas. Keyin sal anaqasi bor ekan, qiziqish. Keyin jo'nating deb rosa tayyorlab qoldi trener ham. Ha, fikrimdan qaytib qoldim. Kurash yaxshi ekan. Sizlarni safimizda ko'rganimizdan xursandmiz. Rahmat, xudo xohlasa. Tazim. Qiz bola sport bilan shug'ullanish kerak. Kerak. Faqat g'alaba mazasiga o'rganib qolmasa va yana raqobatchilik ruhiga kirib qolmasa va yana himoya vositasini kuchda ko'rib qolmasa. Qizimizni kuni bo'lgani bilan baribir cho'lponoyga qizini o'qishga qilayotgan harakatini ko'rsatishimiz kerak edi. Chunki o'qi, yaxshi o'qi deb talab qilish oson, lekin o'sha narsani o'zida his qilish baribir qiyin. Shuning uchun ham ularni o'qishga kuzatib qo'ydik-ku, nazoratni davom ettiramiz. O'tgan mavzu nima edi? Kim javob beradi? Ya'ni masalan, gapirmoq nima? Bugun bordim. Yana ham ozroq o'tirdik. Bu bular 2 soat o'qiydi, uxlab qolay dedim. Yo'q, madde. Sabit, nima? Men. Ay, ayin sada qaysi bilgitadi? Okay. I am gapirmoq. Speak. Speak. Yes, gapirmoq speak e plus bizada gapni o'sha fe'lni o'z akshamiga ing qo'shimiz, ya'ni I am speaking now. Nima dedim? Oyim voy bu boshim og'rib ketdi, og'rib ketdi. Bu qiz baland gapirar ekan deb aytdilar. Ancha charchadilar menimcha bugun. Mavzu tushunarli bo'lgan bo'lsa darsimiz tugadi. Uyga vazifa har bir platforma bo'yicha 5tadan gap tuzib kelish, ya'ni darak gapga 5ta, savol so'roq shakliga 5ta va imkon shakliga 5ta gap tuzib uyda o'zlar mustaqil o'qib kelinglar. Rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat sizga ham. U oldin ularni o'sha birgalikda kelishmovchiliklari ham nimadan kelib chiqardi? Onasi doimiy o'qish, o'qish, o'qishni talab qilardi. Va biz nimani kuzatdik? Ona haqiqatan ham bu qanchalik zerikarli ekanini va qanchalik qiyin ekanini, mashaqqatli ekanligini ko'rdi. O'zi ham aytdi, bilim olish, ilm olish oson emas ekan deb. Parizod, bilasizmi, har qancha bir-birini yaxshi ko'rgan odamlar ham har doim ham o'z his-tuyg'ularini oxirigacha og'zaki nutqda yetkazib bera olmaydilar. Qalblarida boshqa his bo'lsa ham, lekin o'sha narsani tilda bayon qilish hammaning ham qo'lidan kelmaydi. Shuning uchun keling ularga biz bir-birlariga bo'lgan muhabbatlarini, mehrlarini, tilaklarini bayon qilishga imkon beramiz va bir-birlariga maktub yozsalar, nima deysiz? Voy, juda xursand bo'lib, eng yaxshi ko'rgan texnikam aslida. Juda yaxshi. Lekin bu xatlarni berishmaydi, balki keyin, ertaga qachon berishlarini biz aytamiz. Endi shunda yuraveramizmi? Bu Remin umaligi, Remin bog'lab qo'yibdi deb o'ylaysan, lekin juda qandaydir katta bir anaqasi ta'siri bor. Ta'sirini bilyapman endi. Shodiyaning kuni men uchun yaxshi bu. Va nihoyat 3-chi kun. Rasmlar chiqarib keldik, olib kelib yopishtirdik. Bitta xohlagan so'zimni yozdim, Shodiya ham. Menga ham yoqdi-sal, lekin Shodiyaga ham bosdim. Psixologlar aytilgan shartni bajardik. Birgalikda shu orzular haqida aniq rasmlar chiqartirib yopishtirdik. 2020 yildan 25 yilgacha bo'lgan qanaqa orzular, maqsadlar bo'lsa, shuni qo'ydik. Yo, tortishmadi, bitta joydan chiqdi. Bitta narsa ikkalamizga ham yoqdi-da. Bu qaysi sektor?
Aysepa, ular orzular xaritasiga juda ham jiddiy kirishibdi. Ko'rdim, ertalabdan turib, erinmasdan rasm tanlashgan, birgalikda borib, ularni raspechatkasini ham qilishgan ekan va rasmlaridan tanlagan orzularini ko'rganimdan qanchalik bu insonlar uchun aslida baxtli bo'lish uchun ko'p narsa kerak emas ekanligini ham ko'rdim. Shu psixologlar kelishdi. Unga tort ko'rsatdik. Zo'r chiqibdi dedi. Qisa bo'lar kendi qilaman. Hech ishonmadim. Birinchi marta to'rt qildik deyishlarga ishonish qiyin, chunki nafaqat ikkalamiz, balki hamma jamoamiz yana qo'shimcha so'radik. Shirinlikni xush ko'rmaydigan odam ham mazza qilmaydi. Eng muhimi mehr qo'shilgani shundoq bilinib turibdi. Mazza qilib ikkita yedim. Yana ham yegan bo'lardim, uyaldim. Bu safar ekspertlar noodatiy topshiriq berishdi. Unga ko'ra, ona va qiz ko'proq ruhiy bosim ostida bo'lishlariga to'g'ri keladi. Mashinada uxlab qolibman, bir vaqt qarasam, resevidan yurib, Yashnobodga qarab ketyapmiz. Oldin yashagan joyimiz, uyimiz tomonda. Men aytdimki, endi birorta qo'shnimiz bilan ko'rishamiz. Deb o'yladim, unaqa juda katta surpriz turganini bilmabman. Xayolimga ham kelmagan. Bizlarga ularni uyg'otish kerak. Ona sifatida uyg'otdik, qiz sifatida uyg'otdik, lekin birgalikda bir-biriga bo'lgan emotsiyalarini, stress holatida chiqqan postfaktum emotsiyalarini mana shu yerda chiqarib berishimiz kerak. Keyin ash borib bir joyga to'xtadik. Keyin ano nomi nima edi? Qo'rqinchli joyda. Men hozirdan Cho'lponoyga achinishni boshladim. Chunki Cho'lponoy uchun quest bu yaxshigina stress bo'ladi deb o'ylayman men ham. Kirib bordik, o'zi kirganimdekla qo'rqib, bolani ko'rib, qo'rqib ketdim. O'yin qonun qoidalari ishtirokchilarga tushuntirilib, qoidalarni buzmaslik va qat'iy amal qilish haqida yozma ravishda tilxat olindi. Telefonimiz bor. Zarar yetkizsa deyapti-yu, shunga aytibmi? Yo'q, siz zarar yetkizmasiz, qo'rqib ketdi. Men tegmayman ularga. Bugun quest room aba on naqa borligini bilmagan ekanman, oldin kirmagan ekanman. Nima ekan deb qiziqqandim, lekin bugun kirdim, bildim. Barcha qonun qoidalar tushuntirilgach, Cho'lponoy va Shodiya shartni bajarishga kirishdilar. Kirganimda, hoy eslasam hozir. Keyin olib kirib, ana shu kirganimizda boshlandi. Ekspertlar tanlagan joyda maxsus yoritish uskunalaridan foydalanish taqiqlangani sababli qahramonlarni bevosita kuzatishga imkon bo'lmadi. Qani ko'ramiz, bu shart ularni qanchalik birlashishga yordam berar ekan. Yo, tushuntirildi. Anaqa qattan topish kerakligini, nima topish kerakligini aytilmadi. Zanjirda turardik-da biz. Уже yechilsin deyotgan shekilli. Deganda shekilli menimcha. Jarayonning eng dahshatli lahzalarida ona ham qiz ham bir-birlarini mahkam quchoqlab olaverishdi. Shartning boshlanishi yo'q, Cho'lponoyni ancha jur'atsizlantirdi. Ha, men shunaqa dedim, tez chiqib ketaman dedim. O'sha xona bor-ku, kichkina xonachada o'sha yerda qolib ketdik. Ko'proq vaqt o'sha yerda o'tkazdik. Chunki tushunmadikmi, gapirayotgandi. Zanjiri. İlk daqiqalardan oq Cho'lponoy ortga qaytaman deb turib oldi va ijodiy jamoadagi bir hamroh bilangina davom ettirishga rozi bo'ldi. Ha, shular voy rahmat shularga. Sherik keldi yaxshi yonimizga. Shunda ham bir qo'rquv qo'rqdim-da, baribir tushunib qoldim men. O'zi endi qo'rqib turaveramiz deb bir joyda qo'rqitishadi deganda. Keyin o'sha chiqishimizni tushuntirib qoldik. Keyin ana shu yerdan yo'l topib chiqib ketishimiz kerak. Juda uzoq ekan-da yo'lam. Hayolimda bir kun shu yerda qolib ketdik deb o'yladim-da.
Yo, juda dahshat. Juda bu hayotimda birinchi marta unaqa joyga kirishim. Shodiya birinchi shodiya ham qo'rqdi. Keyin o'zi unga unaqa qo'rqinchli kinolar yoqardi. Unga yoqdi shekilli, lekin meni himoya qildi. Men uni himoya qilish to'g'riga u meni himoya qildi. Ama korktu. Korkunçlu dünyaya düşüp koyandı buldum da. Suyansam buladıken şimdi kızım borligini anaka sıkıldım. Fakırlandım hem de. Hem de çıkıp geletken de anı rejissörümüzü, anı ayak giyimi görünüp kursam hop gittim. Kegin ben çıkıp biz yara olayken de. Kegin. Hiç İslami mendime buldum. Sağ salamat çıkıp geldim. Xursandchiligimdan ham yig'ladim. Uyda o'lib qolaman. Pariza cho'lponoy ko'rdingizmi? Ertalabki kipriklar yo'q. Hamma makiyaj yuvilgan, yaxshigina ko'z yosh to'kkanini ham ko'rdik. Shodiyaga qoyil qoldim. Shodiya meni qoyil qoldirdi haqiqatan ham, lekin o'zi kutgandim ham. Shodiya chunki ich-ichida qanchalik irodali ekanligini birinchi kunda men sezgandim. Voy xudoy, salomat bo'lsin. Qarang. Nega sen endi? Oldu ki tamam. Hayatımda görmediğim çocuk. Bu korkmaz eken. Vallahi de sözüm beni bu mağaya kaldı. Korkanımız en o soğası var eken de. Navruz bağı gibi vardı. Juda katta yulduzchali charpalay derkan. Juda katta charpalay bor ekan. Cho'lponoy, Shodiya. Mana hozir navbatdagi topshiriqdan keldinglar. Hayajoningiz hali bosilgani yo'q, sezib turibmiz. Lekin kun hali tugagani ham yo'q. Hali sizlarga tayyorlagan syurprizlarimiz ko'p. Kecha biz sizlarga maktub yozishni buyurgandik. Tayyormi xatlaringiz? Tayyor bo'lsa, bir-biringizga topshiring xatlaringizni. Hozirgi topshirig'imiz siz tepalikka chiqqanda o'sha xatlaringizni, maktubingizni o'qib chiqasizlar. Omad, biz sizlarni shu yerda kutamiz. Marhamat. Shodiya, meni ona qizim, qizalog'im, to'ng'inchi farzandim. Meni birinchi marta ona degan nomga sazovor qilgan Shodiya qizim. Shu seni qizim borligidan faxrlanaman deganlar. Voy, rosa qarkan. O'zim oldim deytmasdilar, shekilli bilmadim. Bunaqa so'zni kutmagandim rostdan. Bunaqa bo'lishini bilmasdim men. Oldiga yozdim. Men psixologga yozib qo'ydim. Barcha dilimdagi gaplarni aytdim. Shu ko'rsatuv orqali men bundan juda ham mamnunman. Qisqacha yozgan. Qisqacha yozganda men hammasini ko'rsatuv davomida aytdim. Men o'zimdan nimalar kechayotganini. Yaxshi ko'raman oyimni deb yozgandim. Shunaqa deb men lekin rosa bir list yozdim. Shodiya o'qib xursand bo'ldi, lekin kutmadim bunaqa anaqa dedi. Mana 3 kun birgalikda hayot kechirdinglar. Oson bo'lmagan yo'lni bosib o'tdinglar, to'g'rimi? Va o'ylaymizki, har kim o'ziga tegishli xulosani oldi. Shunaqa hayajonli daqiqalar bo'lmasam boshlaymiz yana shu kalitlar va sizlarni uzish. Balki uzmasmiz? Yo'q. Nega? Bismillahirrohmanirrohim. Endi
endi aşı remensiz hem birbirimizge anaqa yakın bulup kaldık da yakın bulup aldık. Şunu oylab topkenge min rahmat. Men özü başta ümit kılıyordum lekin anaqa faydası buladı. Men kütkenimden hem anaqa Allah anaqa faydası buldu. Mama remendi korup yo fikrimden kaytotudumuz. Uju şartnoma belgilangandan keyin ham qatnashmayman shunaqa qilinglar dedim uydagilarga. Keyin oyim chiqib keldim, chiqiylik, chiqiylik degandan keyin chiqdim. Marhamat, qabul qilib oling qizingizni. Juda-juda hayajonli. Haqiqat. Rahmat. Unga kerakligimni tushundim, his qildim. Onam bilan yaqin bo'ldim. Eng katta muammoim telefonida, telefondan kamroq ishlatyapman. Hayotga qarash o'zgacha bo'ldi, o'zgardi. Orzu niyatlar katta endi. Sizga bizlarda sevimli telekanaldan bitta sovg'amiz bor. Qanaqa sovg'angiz bor? Har safar mana shu sovg'amizga ko'zingiz tushganda, unutilmas 3 kunlik hayotingizni yodga olasiz va o'ylaymanki, agar xatolar boshlangan bo'lsa, vaqtida to'xtaysiz. Agar xatolarsiz, ko'ngildagidek munosabat qurib kelayotgan bo'lsangiz, o'zingizdan mamnun bo'lasiz. Keyin bizga sovg'a berishdi. Rasa yoqdi. Keling, u yog'idan shuni ana. Mana shu unutilmas damlar. Qarab qo'ying qanday bir-biringizga qarashingiz qanchalik. Mana shu mehr bor. Ramkada ikkalamiz rasmimiz. Buni kutmagandim rosta. Shu zo'r chiqibdi biz. Biz esa Parizod navbatdagi ona va qizlarni mana shunday iliq munosabatga kelish uchun yo'l olamiz. Ona qizim dunyodagi jami onalarni qizlarini tushunishlariga, qizlar esa onalari muhabbatida yayrashga loyiq ekanliklarini uqtirishdan aslo charchamaydi. Ona va qizlar, bir-biringiz bilan munosabatingizni tiklashda doim biz ko'makchi ekanligimizni aslo unutmang. Biz sizlarni kutamiz.